Chunki ko'ngilda zorini aytgani keldik, yurakda borini aytgani keldik. Biz sizni sog'inib, sog'inib tashrif buyurdik. Assalomu alaykum, birodar, boya Instagramdan salom deyman hammaga, tog'a, jiyan, ammaga, qani joni sog'larga, kayfiyati chog'larga salom, братишка lar, go'zal kelinishkalar, sevga to'lsin saqalar, sog'misiz, boy akalar, taqqan kumush uzuklar, отрицательный мужик lar, portretga bo'ylarga, salyut братан larga, chetkadagi bo'ylarga, pishgan kurtoylarga, salom sportsmenlar yoki sportsmenlar, doim quvnoq yuringlar, qandiylarni uringlar, haromdan yuz buringlar, qistirib ham turinglar. Allohim bersin omad, dollarlarda daromad, qizlarga qaddi qomat, yigitlarga shijoat, qorilarga qiroat, bulbul zamon tilovat, yaxshilarga yevrolar, xalq ichida obro'lar. Salom avtoritetlar hamda блатной дед lar, salomlar bo'ydoqlarga, ko'zlari o'ynoqlarga, sovun doim bor bo'lsin, qo'llar madadkor bo'lsin. Salom suluv qizchalar, yuzlari qirmizchalar, xumor ko'zi sizlar, tilla barmoq uzuklar. Salom yo'llamay nechun, mini yubkalar uchun, tor kiyimsiz begoyim, ko'z tegmasin iloyim. Salom katta tog'alar va серьёзный og'alar. Robbim bersin diyonat, sira ko'rmay xiyonat, yeganingiz qo'y bo'lsin, ko'rganingiz to'y bo'lsin. Mini injiq tachkalar, salom ambar kachkalar, savdolarni yorganlar, pulni pulga qorganlar. Salom doim бодрый lar, qo'li ochiq щедрый lar, do'stin qadrini bilganlar, поддерживать qilganlar. Salom oilasini o'ylar, safardagi родной lar, честный bedalagalar hamda rabat yaqalar, millioningiz milliard bo'lsin, yiqqaningiz brilliant bo'lsin, kambag'allar qolmasin, hech kimsa qarz olmasin. Insof bersin boylarga, suvlar to'lsin soylarga, oqibat yo'qolmasin, mehnatkashlar tolmasin, suysin doim jononlar, suluv mohiy tobonlar, yangi kuyov bolalarga, oppoq soqolchollarga bersin belga quvvatlar, el ichida hurmatlar. Salom biznesmenlarga, o'zim bilan tenglarga, navbat keldi shahlarga, bonjour aligaxlarga, sizga teng kelar qayda, dam olasiz Dubayda, pul bo'pti millionlar, qo'lda ikkita iPhone'lar, yurasiz zo'r tachkada, доля bor har точка da, оборот da milliardlar, oq doirada ko'p mardlar, bilmam hozir qayerdasiz, doim Emiratdasiz, biznes bilan yo'ldasiz, erta Istanbuldasiz, o'zbekdek xalq qayda bor, o'zbek любой joyda bor, bo'ydoqlar chetdan ham, pul topadi netdan ham, O'zbekiston tilim desa, tilu jonu dilim desa, el farovon bo'lsin desa, baxt iqbolim kulsin desa, kelin kuyov baxtli bo'lsin desa, bitta gulduros qarsak bo'lsin.